Bu yerde bitti salam verilgen. Assalamu alaikum komandirler. Doktor İstiyanov aytınca toy ötkenige 9 ay bolmasdan aldın. Eğer kelin bola tuğup koyadigan bolsa, bunday vaziyat tibbiyotda bor mu yoki men yeb qo'ydim mi deb savol beribdi. Ana endi yig'la. Sal endi kayfiyat ko'tarib kulib gapirganimga noto'g'ri tushunmaysizlar degan umiddaman. Haqiqatan shunaqa vaziyatlar bo'lib yediradigan qizlar bor. Albatta u qizlari undan oldin boshqa yigit yedirib ketgan. Bunaqa vaziyat zamon qanchalik shiddat bilan oldinga yurishi bilan bo'laveradi. Lekin barcha odam, hammasi, siz ham, boshqalar ham, obunachilarimiz hammasi kundan kunga tibbiy bilimlarini oshirib, ular shustri bo'lishni o'rganadi. Biz esa unga yordam beramiz, chunki tibbiyotga sizga qaraganda yaqinroq insonlar sizga yordam bersa, siz ham tibbiyotga yaqin bo'lasiz. Shunday ekan, bu savolning qisqacha ma'nosi to'ydan oldin homilador buxoz bo'lib kelgan qiz kuyovi aldab tekkan bo'lsa, to'yga 2 oylik yoki 3 oylik homilani bekitib, qornini bog'lab, kiyim kiyib, jilet taqib, shunaqa vaziyatlar bo'lgan. Keyin ular avtomatik tarzda to'ydan oldin 2 oylik homilasi bilan kelgan bo'lsa, 7 oydan keyin tug'adi. Chunki 9 oyda tug'iladi, to'g'rimi? Lekin erta tug'ib qo'ydim, u bu deb ozgina o'zini xafa bo'lgan kishi bo'lib, ay sizga o'xshaydi, sizga o'xshaydi deb ketishi mumkin. Hozir bunday vaziyatlarga nimalar sabab bo'ladi? Umuman aslida qanday xulosa chiqarish kerak, bilib olasiz. Tarmoqlar orqali doktor bo'ldi, endi yig'lab o'zini ruhan tushirishga umuman hojat yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarda doktor Ischanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori. Demak, tibbiyotda prezdvremenniy rodi so'zi tushunchasi, tashxisi bor. Mana bu kitoblarda, akusher-ginekologiya kitoblarida bahrja yozilgan so'zlari men sizga qisqaroq qilib tushuntirib beraman. Vaqtidan oldin tug'ruq bu 22 haftadan keyin yuzaga keladigan, ya'ni homiladorlikni, homilani 22 haftasidan keyin xohlagan bir vaziyatda 9 oyga yetmasdan 37 hafta to'lmasdan tug'ilishi bu vaqtidan oldin tug'ilgan hisoblanadi. 22 haftasiga yetmasdan tug'ilsa, nobud bo'lsa ham, nobud bo'lmasa ham, bularni vikidish yoki abort deb aytiladi. 22 haftaga to'lmasa abort vikidish bo'lib tug'ilgan bo'ladi, tirik qolsa ham qolmasa ham. 22 haftasidan keyin tug'ilsa, vaqtidan oldin tug'ruq bo'ladi. 37 hafta to'lmay tug'ilganlari. Ana endi bugungi vaziyat, hozir bola tirik qoldi, bola yashayapti, 7 oyligida yoki 7.5 oyligida yoki 8 oyligida tug'di ham hisoblaylik. Ana shunday vaziyatda bu bola kuyov bu to'ra yeb qo'ydimi, boshqani farzandini bolam deb yuribdimi, bilish bilmaslikni oydinlik kiritamiz. Qarang, 22 haftadan keyin 37 hafta to'lmasdan turib, 9 oy bo'lmasdan turib tug'iladigan vaziyatlari omil sabablari bor. Birinchi navbatda shular raqtarasiz. Shular sizni oila ayolingizda bo'lganmi yoki yo'qmi, tochni aniq-aniq shularni hisoblab chiqarasiz. Oldiniga shu haqiqatdan tug'ilgan bo'lishi mumkin ayrim sabablar. Mana itsin deb aytiladi. Homiladorlik davrida o'zi qilgan paytida vaginadan qin orqali o'zini datchikka tiqilib ko'rganilga bu tashxisda o'zida ICN so'zi yozilgan bo'ladi yoki ismika cervikalniya nedostatchnost. Bu degani bachadon bo'ynini kaltaligi yoki ichini teshigini kengligi haddan oshiqligini yozib beradi. Bunday vaziyatlarda vaqtidan oldin bola tug'ilish aniq gap. Demak, shunday vaziyat o'zingizlarni qaraymiz. ICN tashxisi bormadi, korotka sheyka bormadi tashxis. Ketdi. Buni tekshirdik. Bundan oldin homilalik paytida yoki homilador bo'lishdan oldin qizda yoki erkakda torch infeksiyasi bormadi. Umuman IPP infeksiya передающаяся преимущественно половым путём degan tashxis. Ureaplazma, Chlamydia, Gardnerella, torch hamma. Yo bundan yo bundan bor bo'lgan bo'lsa, oldindan bu ayolning erta tug'ilishiga sabab bo'lishi mumkin homilasini. Bundan tashqari oilada stress, urush, janjal, ayolni tepdingizmi, urdingizmi, yiqildimi, qochdimi, nojo'ya harakat qildimi? Shu sababdan erta tug'ilishi ham mumkin.
Dikkat kotun diyeyim ketten kulu değil mi? Kelle var hem. Vitaminlerini vaxtıda istimal kıldı mı? Kompleks mineral maddelerini istimal kıldı mı? Yaxşı haraldı mı? Yeb içti mi? Vaxtıda uxlab dam aldı mı? Eğer şunlar sırada bulmagan bo'lsa, vaxtıdan aldım tuğup koyuşu mümkün. Vaxtıda kapilintelerini, vitamin C'ni aralaştırıp optırdı mı? Eğer bunda işler doğrudan malına alıp durulsa, yoldaş mahkem plaksenta yapışadı da devorga. Bolanı kamilen təminləb duruşu. Nimcan, azın ya ki semiz, jirni gelirler bo'lsa, oldindan slavi bo'lgan bo'lsa, onu üstü göstək, yaxşı yemese, taksi gözü ağır ötdi. Bu hamiladorlik o'xshamaydi, uncha yoqmaydi, ko'rinishi o'zgardi. Bundaylarda vaqtidan oldin mana bu yo'ldosh ajralib erta topib qo'yishi mumkin-da. Yoki qaysidir tanishi, qaysidir kelinning ikkinchi kelini, unga qandaydir nojo'ya ovqat berdimi, tabletka berdimi, dori berdimi? Bilmasdan boshqa antibiotik yoki qandaydir boshqa kasalligini davolayman deb dori iste'mol qilib, shuni nojo'ya ta'siri bilan erta topib qo'ydimi? Ana shularni ham ahamiyatga olish kerak. Qizda oldindan somatik kasalliklar bormi? Somatik kasalliklari bu tananing boshqa a'zo kasalliklari. Yuragi kasal emasmi? O'pkasida kasal yo'qmi? Boshida nevrologik kasal yo'qmi? Travmatologik oshqozon-ichak tizimi, buyraklari, jinsiy shamollashlari bormi yo'qmi? Kamqonlik bormi yo'qmi? Xullas terapevtik kasalliklar oldindan bor, surunkali o'zi shundoq ham deb yotgan qiz emasmi? Ana shularga e'tibor berasiz-da. Ham 35 yoshdan katta yoki 19 dan kichkina qizlar ham vaqtidan oldin tug'ib qo'yadi. Qon bosimi ko'tarilgan kasalligi bormi yoki davleniyasi past yurarmi juda. 90-60 dan ham past yuradiganlar bor. Qandli diabeti bormi? Ana shunday surunkali men bilmagan yoki boshqa bilmagan ammo siz bilgan kasalliklari bormi shu sababdan davolanib yurarmi? Shu kasalliklar sababli kelin bola erta tug'ib qo'yishi mumkin. Asosan yuqorida aytib o'tilgan sabablar yo'qligiga garantiya beradigan bo'lsangiz, kuyov to'ralar. Doyo, shustri, svejiy, normalniy qiz, chiroyli, yebichib yurgan, hamma narsa joyida. To'ydan keyin cho'ta 7 oyligida tug'ib qo'ydi. Bola ham sog'lom. Bolaga gap yo'q. Bunday vaziyatlarda nima qilish kerak? Vaziyatdan qanday chiqish kerak? Qanday qilib kuyov o'zidagi gumonlari haqiqat yoki yo'qligini bilish uchun quyidagi tavsiyalar beraman. Birinchi, tug'ilgan chaqaloqni gavda tana tuzilishi oyiga mosmi? 7 oylikda tug'ilgan chaqaloqni gavdasi agar 7 oylikka mos bo'ladigan bo'lsa, haqiqatan ham o'zingizni bolangiz vaqtidan oldin tug'ilib qolgan 99%. Agar sizni bolangiz to'ydan keyin 8 yoki 7 oyligida ol boring 6 oyligida tug'ildi-yu, uni tana ko'rinishlari hech qanday muammosiz, kasalligi yo'q, 9 oyga mos keladi. Unda bu holatda siz qovunni yeb qo'ygan bo'lishingiz mumkin. Buni qanday bo'lishi mumkin? Oilaviy vrachga borib, shundoq kichkina navarajon yangi tug'ilgan chaqaloqlarni tanasi, bo'yi, vazni to'g'ri shakllanishini solishtiradigan grafiki bor, o'lchamlari. Shu joylarni sekin bola sog'lom tug'ildi, ana yaxshi deb o'lchab ko'rasiz. 7 oyda tug'ilgan bola 9 oylik bolani yoki 1 yoshli bolani tana vazniga to'g'ri keladigan bo'lsa, bunday holatlarda cho'ta nimadir bor. Chuqurroq tekshirish kerak. Vaziyatni o'nglash kerak. Agar bolangiz 8 oylik bo'lib, 8 oylikka ko'rinishi, o'lchamlari hammasi mos keladigan yoki undan kam bo'ladigan bo'lsa, bu holatlarda xavotirga o'rin yo'q. Shu to'yingiz bo'lganiga 8 oy bo'ldi, 8 oy ichida tug'ishi mumkin. Va 8 oylik chaqaloq yoki 6 oylik chaqaloqqa 6 oylikka mos bo'lgan gavda tuzilishlarini o'lchagichlari bir-biriga mos keldi bolangizda, tushunyapsizmi? Oddiyroq qilib aytadiganda, qovun pishig'i 2 oyda pişkan qovun bilan 3 oyda pişkan qovunning hajmini solishtirsangiz, 3 oydagisi kattaroq bo'ladi, to'g'rimi? Pishgan tirsillab zo'r ajoyib bo'ladi. Lekin 2 oy yoki vaqtidan oldin uzilgan qovun hajm jihatdan kichkinaroq, ko'rinishi boshqacharoq, daje mazasi ham uncha emas bo'ladi. Demak, odamni ham gavda tuzilishlarini bir-biriga moslab ko'rish mumkin. Albatta 6 oylik bolani ko'rinishi agar u sog'lom tug'ilgan bo'lsa, kasal bo'lmasa, 9 oylik bilan birgalikda mos bo'lsa, bunday vaziyatlarda cho'tta yeb qo'ygan bo'lishingiz mumkin. Azizlar,
Bunday vaziyatlarda agar gumon imondan ayirar degan xalqimizda tushuncha bor. Qiz bilan tanishganingizga to'ydan oldin deyarli ko'p vaqt o'tmagan bo'lsa, albatta kuyovlarimiz ularni bir sinab, tekshirib ko'rgani ma'qul. Bu o'zbekni halol, pok erkaklarga xos vaziyat. Endi birov bolasini qornida ko'tarib kelgan qizlar bor. Shunday vaziyatlar bo'lgan. Masalan, qiz to'ydan oldin yeb qo'yadi. Boshqa bor bola uni qoqadi, homila bo'lib qoladi, uylanmayman, ketib qoladi yoki uni oilasi bo'ladi. Afsuski, bunday narsalar bo'lib turibdi. Qizlarimiz bila turib pul uchun yoki nimadir obro' uchun, sovg'alar uchun oilali erkaklarga o'zini tanasini baxshida qilib qo'yib, homilasi bo'lib qo'yib, yoki tushiradi, yoki tug'adi. Albatta, u ajrashtira olmaydi uni. U erkak vaziyatdan chiqib ketish yo'llari biladi juda. Shustri chunki u. Ana endi bu qiz ham vaziyatdan chiqib ketish uchun mana shu yigitga o'xshash biron bir sodda, hatto bir sochini rangi yoki ko'rinishini, ko'zini bir-biriga o'xshash yigitni shu ozgina deb indamasrog'ini topib shunga tegib olib, qornidagi 1,5-2 oylik bola bilan sharta 8 oylik, 7 oyligida tug'ib olib, voy sizga sochi o'xshaydi, voy siz ko'z sizniki deb yurgan vaziyatlar ham bo'lgan. Ana endi mana shunday vaziyatlarga tushib qolmasligi uchun bu yoqda o'zingiz shustri bo'lishingizga to'g'ri keladi. Men sizga yana bitta sirni aytamanda, bunday vaziyat bo'lmasligini oldini olish uchun nima qilish kerak? To'ydan oldin joriy qilingan majburiy tibbiy ko'rik bor. O'sha tibbiy ko'rikning ichida uzi degan narsa bor. Qizni, bo'lajak kelin bolani qo'lidan ushlab o'zingizni tanishingizga, o'zichiga shunday bir buyraklaringni, shunday bir oshqozon osti bezlaringni bir tekshirib yuboramiz dedi. Bachadonni chiroyli qilib ko'rib bersin. Faqat kutilmagan vaziyatda qizni tanimaydigan o'zichi vrachiga o'zingiz qo'lidan ushlab olib, yonida turib bachadonni ichi bo'sh yoki bo'sh emasligini, bolasi bor yoki bor yo'qligini o'sha vaziyatdanoq ishonch hosil qilib qo'ygan ma'qul. Iloji yo'q yigitlar. Nima tavsiya berishim xohlardingiz? Tibbiyotda bor bo'lgan sekretlarini sizga o'rgatib qo'yaman. Kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi, lekin mard yigit bo'lib ayting, yomon gapmi shu? Prosta ko'rikdan o'tkazishga "Доверяй, но проверяй" degan ruslarni iborasi bor. İşon, lekin tekshirib bo'lganingdan keyin ishon. Sevasiz, sevgi bor, xarasho, sevgi o'z yo'liga, ishonch o'z yo'liga. Mana bu joyni tinch qo'yish uchun bachadon bo'sh, qornida 2 oylik bolasi bilan kemayotganiga ishonch hosil qilish uchun o'ziga, o'zingizni tanishingizga kutilmagan holatda olib borib tekshirtirishingiz kerak. Agar bunday imkoniyat bo'lmasa, bunday imkoniyat bo'lmay qolsa, mo'jiz to'yga 1 hafta qolganida, 2 hafta qolganida uni shustri yurgan yigiti bir baslinga qoniqib qo'yay deb dang'illatib sob yuborgan bo'lsa, bir haftani ichida yoki 5 kun, 2 haftani ichida kelin bola 2 haftalik, 1 haftalik homila bilan boshqadan bo'lgan bola bilan kelgan vaziyatlar ham bor. Bunday vaziyatlarni bilish uchun ikkinchi siri to'ydan 1 kun o'tib, 3 kun o'tib va 5 kun o'tib oddiy test aptekadan 5-6 ming so'mga test olasiz. Sidigida shunday testda yozilgan o'zi qoidasi kanalimizda ham bor tekshirish usuli. Bitta homiladorlikka tekshirib borasiz. 5 kunning ichida hali 2 haftaga to'g'ri keladigan yoki 3 haftaga to'g'ri keladigan HGC gormoni, homiladorlik gormoni ayolda bo'lmaydigan bo'lsa, bu yaxshi normal holat. Lekin 3 haftaga o'zida ko'rinmaydigan homilani, lekin gormoni bo'ladi-da qonda, sidikda chiqadi shu. Ana shuni to'ydan keyin 1 kundan yoki 2 kundan keyin avtomatik tarzda hech qachon o'zingizni homilangiz bo'lgan taqdirda ham bola sizniki bo'lsa, kamida oradan 4 hafta o'tib keyin chiqadi-da. Plus minus shu tarafdan sizga yana sekretini aytaman. Shu stri bolalar uni tushundi. Uchinchi holat, hammasini sinab ko'rdim, baribir ko'ngil joyida emas deydigan yigitlarimiz uchun. Baribir bolangiz 1 yosh bo'ldi yoki 2 yosh bo'ldi, siznikimi, siznikimi emasmi bilish uchun buni yagona chorasi. Gumonlarni joyiga qoldirish uchun haqiqiy ishonib ayolingizga endi umringizni baxtida qilishingiz uchun yagona tibbiyotdan isbotdan o'tgan usuli bu DNK. DNK ota bilan bolani, ona bilan bolani bir-biriga mos kelishini 99.99% 100% darajada
mos keladigan kodlarini aniqlab beradigan tekshiruv usuli. Markazda Toshkentda bo'ladi bu. Internet orqali topishingiz mumkin. Demak, bunga bolani olib borish hojat yo'q. Bitta soch tolasi yetadi yoki tirnog'i yetadi. Tirnog'ini olingan joyi yoki so'lagi. Tupruk so'lagi bez. Olib borasiz, o'zingiz bilan solishtirib ko'rasiz. U analizni tekshiradigan joyga pulini bersangiz, haqiqatni chiqarib beradi. Faqat unaqa joylarga yigitlari o'zi borgani ma'qul. Demak, yigitlar, bugungi berilgan savol anchagina sizlarga yengillik keltirishiga ishonchim komil. Chunki men tibbiyotdan yiroqda bo'lsam, albatta menga shunday maslahatlar bersa, men Abdushi xursand bo'lardim. Chunki bu sirlarni hamma ham aytavermaydi. Sizlar obunachilar meni yaqinlarimsiz. Men sizlarni hammangizni hurmat qilaman. Keyingi video va mavzularimizda ko'rishguncha aman bo'ling. Shu mavzudan tushunmovchiliklar bo'lsa, kommentariyaga e'tiroz yoki savollaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring. Bo'sh vaqtim topilishi bilan javob berishga harakat qilamiz. Addushi, pokaa.